muslima ayolning vazifalari 3 fasl muslima ayolning ibodati farz ibodatlarni ixlos bilan bajarish muslima singlim alloh taoloning biz bandalardan talab qilgan birinchi narsasi bu uning yolg'iz o'ziga ixlos ila itoatda bo'lish hisoblanadi alloh taolo bayina surasida holbuki ular faqat allohgagina ibodat qilishga uning dinigagina ixlos qilishga boshqa dinlarga moyil bo'lmaslikka namozni to'liq o'qishga zakot berishga buyurilgan edilar ana shu to'g'ri millatning dinidir deb marhamat qiladi bu esa barcha yaxshi amallar toat ibodatni sherigi bo'lmagan yagona iloh uchun xolis bajarish vojibligini ifoda etadi alqama ibn vaqqos aytadi umar ibn hattobning minbaridan turib shunday deganini eshitdim men rasululloh sollallohu alayhi va sallamning amallar faqat niyatga ko'radir har kimga niyat qilganigina bo'ladi kimning hijrati erishmoqchi bo'lgan dunyosi uchun yoki uylanmoqchi bo'lgan ayoli uchun bo'lsa demak hijrati o'sha hijrat qilgan narsasi uchundir Deganlarni eshitdim oyisha roziyallohu anhu bunday so'zlab berdi rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir qo'shin kabaga g'azot qiladi sayhonlik yerga yetganlarida ularning avvalu oxiri yerga yuttiriladi dedilar ey allohning rasuli qanday qilib ularning avvalu oxiri yerga yuttiriladi axir ularning orasida bozorchilar va o'shalardan bo'lmaganlar ham borku dedim u zot ularning avvalu oxiri yerga yuttiriladi so'ngra qiyomat kuni niyatlariga qarab tiriltiriladilar dedilar abu muso roziyallohu anhu aytadi nabiy sollallohu alayhi vasallamning oldilariga bir kishi kelib birov o'lji uchun jang qiladi birov og'izga tushish uchun jang qiladi yana birov shijoatdagi martabasini ko'rinishi uchun jang qiladi shunda qay biri allohning yo'lida dedi u zot kim allohning kalimasi oliy bo'lishi uchun jang qilsa o'sha allohning yo'lidadir dedilar ibn umar roziyallohu anhu shunday deydi rasululloh sollallohu alayhi vasallam alloh biror qavmga azob tushirsa bu azob u yerdagilarning hammasiga yetadi keyin qiyomatda amallarga ko'ra qayta tiriladilar dedilar ibodatlarda o'rtacha yo'lni tutish islom mu'tadillik dini bo'lib qay sohada bo'lmasin o'rta yo'lni tutishni tavsiya qiladi muslima ayol barcha ishlarda hatto ibodatda ham bandalarga malol kelmaydigan darajani tanlab olishi lozim anas ibn molik roziyallohu anhu aytadi uch kishi nabiy sollallohu alayhi vasallamning ibodatlari haqida so'rash uchun nabiy sollallohu alayhi vasallamning jufti halollarining uylariga kelishdi ularga xabar qilingan edi buni oz sanagan bo'lib biz qayoqdayu nabiy sollollohu alayhi vasallam qayoqdalar u zotning oldingiyu keyingi gunohlari mag'firat qilingan bo'lsa deyishdi ulardan biri men abadul abad tuni bilan namoz o'qib chiqaman dedi boshqasi esa men bir umr ro'za tutaman og'iz ochiq yurmayman dedi yana boshqasi men ayollardan chetda bo'laman abadul abad uylanmayman dedi rasululloh sollallohu alayhi vasallam keldilar va shunday dedilar shunday shunday deganlar sizlarmi hoy Аллоҳга қасамки, мен сизларнинг Аллоҳдан энг қўрқадиганингизман, унга энг тақво қиладиганингизман, лекин мен рўза ҳам тутаман, оғиз очиқ ҳам юраман, намоз ҳам ўқийман, uxlayman ҳам, ayollarga уйланаман ҳам. Бас, ким менинг суннатимдан юз o'girsa мендан эмас. anas ibn molik roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi nabiy sollallohu alayhi vasallam masjidga kirsalar ikki ustun orasiga arqon <imitation> bog'lab qo'yilgan ekan shunda bu arqon <imitation> nima dedilar bu zaynabning arqoni toliqqanda osilib oladi deyishdi nabiy sollollohu alayhi vasallam yo'q uni yechinglar har biringiz tetikligida namoz o'qisin qachon toliqsa o'tirib olsin dedilar osha roziyallohu anhodan rivoyat qilinadi huzurimda banu asadlik bir ayol bor edi shu payt oldimga nabiy sollallohu alayhi vasallam kirib qolib bu kim dedilar men falonchi u kechalari uxlamaydi dedim so'ng uning namozi haqida so'z bordi shunda u zot bas toqatingiz yetadigan amallarni qilinglar zero sizlar malollanmasangiz alloh malollanmaydi dedilar dedilar abu juhayfa roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam salmon va abu dardona og'a inoq qilib qo'ygan edilar bir kuni salmon abu dardonikiga borib ummu dardoni eskirgan kiyimlarda ziynatlanmagan er uchun tayyorlanmagan holda ko'rdi sizga nima bo'ldi deb so'radi birodaringiz abu dardonning dunyo bilan ishi yo'q dedi ayol salmon abu dardo bilan ko'rishib unga albatta senda robbingning haqqi bor ahlingning ham haqqi bor shunday ekan haqdorlarning haqqini ado et dedi abu dardo uning bu gapini rasululloh sallallohu alayhi va sallamga aytgan edi salmon to'g'ri aytibdi dedilar termiziyning rivoyatida de, senda mehmonning ham haqqi bor dedilar